Hurmatli talabalar, navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimiz logistik markazning idish donali yuklarini saqlash xizmatini ko'rsatish uchun omborlarni tanlash. Demak, biz bugungi darsimizda bizga keladigan logistik markazimizdagi yuklarni vaqtinchalik saqlash va doimiy uzoq muddatga saqlash uchun omborlarni turlari bo'yicha saqlash, ya'ni bir nechta ombor turlarini o'z dars davomida ko'rsatib, qaysi biri qulayroq o'sha iqtisodiy jihatdan samaraliroq ekanligini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Logistika markazi tizimida nazariy jihatdan hisob-kitoblar qilingan va eng ma'qul usul sifatida demak, omborlarning o'lchamlari mana bizda ekranda ko'rsatilgandek 24 metr uzunlikda, yer sathidan 1200 mm balandlikda va boshqa demak, mana parametrlar jihatdan o'lchamlari qanaqa bo'lishdi, demak, qurish loyihasi tavsiya etilgan. Bunda biz hozir bir nechta turdagi omborlarni ko'rib chiqamiz. Bu variantlar ichidan texnik va iqtisodiy ko'rsatkichlari bir-biri bilan taqqoslab, kapital qo'yilmalarining eng katta daromad keltiradigani va eng kam qoplanish muddatini ta'minlovchi, demak, texnik yechimlarni tanlashni taklif etiladi. Biz hozir mana ko'rib o'tamizki, birinchi rasmda ko'rsatilyapti. Birinchi ombor turimiz bunda yopiq qayta yuklovchi ombor keltirilgan va 10 metrgacha yuk ko'tarish balandligi ko'tariladigan tor yurakli elektr yuk ko'targichi bilan jihozlangan. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, demak, mana ekranni chap tomonida bizda turibdiki, o'sha avto yuklagich yoki elektr yuklagichi temiryo'l transportiga ortish tushirish maydoni ko'rsatilyapti. Bu yerda demak, o'rtadagi qismda asosiy omborda yuklarimizni saqlash joyi ko'rsatib o'tilgan. Bunda demak, ko'p qavatli tokchalar bilan jihozlangan. Ekranni o'ng tarafida ko'rinyapti sxemamizda. Bizda elektr telechka bilan avtomobil transportiga yuklash va tushirish uchun qurilma va maydon joylashgan. Keyingi chizmamizda ko'rinyapti bu yerda yopiq yuklarni qayta yuklovchi blokli tokchalarga ega. Demak, bu yerda e'tibor qilishimiz kerak. Yuqoridagi birinchi ombor turidan, demak, o'sha bloklar jihatidan farq qilyapti. Saqlash joylari mavjud. Bu yerda demak, chap tomonida temiryo'l transportiga ortib tushirish uchun maydonimiz, o'ng tomonida avtomobil transportiga ortib tushirish uchun maydonimiz va o'rtada demak, blokli yuklarni saqlash uchun tokchalar bilan jihozlangan. Bu yerda qo'shimcha ravishda yana mana bu 4-chi joyga e'tibor qiladigan bo'lsak, saqlash joyida yuklarni yetkazib berish uchun konveyer tizimi ham qo'yilgan bo'lib, bunda yuklarni demak, tezroq va osonroq sarf xarajatlari va ishchi kuchi kamroq sarflagan tarzda yuklarimizni omborga osonlik bilan joylashtirib olishimiz mumkin bo'ladi. 3-chi chizmamizda ham tokchalarga ega bo'lgan va ko'prikni ko'tarish kran bilan jihozlangan omborxona ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda bizda chap tomonda temiryo'l transporti ga ortib tushirish uchun maydon, o'ng tomonda avtomobil transportga ortib tushirish uchun maydon, o'rtadagi qismda tokchali yuklarni saqlash va mana kranlar bilan jihozlangan omborxonamiz ko'rsatib o'tiladi. Keyingi 4-chi turdagi omborxonamizda bizga ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bunda blok tokchali ko'prikli ko'tarish kranlariga ega bo'lgan omborxona ko'rsatilyapti. Bunda e'tibor qiladigan bo'lsak, chap tomonimizda temiryo'l transporti va o'ng tomonimizda avtomobil transportiga ortib tushirish uchun maydonlarimiz va elektr va avto yuklagichlar bilan jihozlanadi. O'rtada demak, kranlarimiz va blokli tokchalar bilan jihozlangan saqlash maydonchasi joylashgan bo'ladi. Yuk tashuvchi omborda vagonlarni va konteynerlarni yuklab olish va tushirish uchun elektr tilichkalar va universal aravachalardan foydalanish arzonroq hisoblanadi. Bu demak, o'sha hisob-kitoblar natijasida arzon narxlarga amalga oshirishimiz mumkinligini ko'rsatadi. Yuk tashuvchi omborda qoplangan temiryo'l vagonlariga yuklab tushirish jarayonida tavsiya qilinadi. Demak, 1000 dan 1600 kg bo'lgan va 4 metrgacha bo'lgan ko'tarish balandligi bilan mavjud bo'lgan yuklarni ishlatish tavsiya etiladi. Bunda demak, yuqorida ko'rsatib o'tilgan birinchi va ikkinchi rasmlardagi ombor turlaridan foydalanish iqtisodiy jihatdan eng samarali variant hisoblanadi. Biz bu yerda ko'rishimiz mumkin, demak, yuklarni saqlash joyining texnik jihozlar variantini tanlayotganimizda maksimal hajmga erishishni ko'zlashimiz kerak bo'ladi, ya'ni o'sha
Bizde omborlarga ko'proq hajmdagi yüklerini saqlash va ortib tushirish ishlarini bajara olishimiz eng bir asosiy omillardan biri hisoblanadi. Bizda ekranda ko'rinib turibdi, demak, mana shu formula yordamida biz koeffitsiyentni aniqlab olamiz va mana shu koeffitsiyent qancha yuqori chiqadigan bo'lsa, biz ombordan shuncha ko'proq hajmidan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda bizda omborlarda joylashtirish uchun transport paketlarining uzunligi, kengligi va bundan tashqari shu omborning o'zining o'lchamlari, parametrlari berilgan. Shulardan foydalanib, demak, biz omborda eng yaxshi variantini hisoblab olishimiz mumkin bo'ladi. Yüklerini saqlashda yük ko'tarish balandligi 3 metr va kengligi 3 metr bo'ladigan universal mashinalar va elektr yük mashinalarida faqatgina 4-5 metr balandlikdagi kichik omborlardan foydalanishga ruxsat etiladi. Agar katta o'lchamdagi yuqori yüklerini bizada saqlashga zarurat bo'ladigan bo'lsa, unda bizada yuqorida ko'rsatib o'tilgan ombor turlaridan foydalanish tavsiya etiladi. Yük tokchalari oxirida, demak, bloklar joylashtiriladigan bo'lsa, bunda mana bizda ekranda ko'rinayotgan bir qancha parametrlarni inobatga olamizda sxemalardan foydalanamiz. Hisob kitoblar shuni ko'rsatadiki, chuqur tokchalardan foydalanish narxi uyali tokchalar bilan solishtirilganda taxminan 15-20 foizga samarali ekanligi ko'rsatib o'tilgan. Bizda omborxonada foydalanganimizda, agar ko'prikli kran bilan jihozlangan bo'lsa omborxonamiz, bunda bizda mashinalarda qanaqa afzalliklar bo'lishi ko'rsatib o'tilgan. Buni ham ko'rishimiz mumkin. Demak, xarajatlar arzonligi, ehtiyot qismlarini yetkazib berish qulayligi, demak, yuqori omborxonadagi saqlash, ya'ni yuklarni zich saqlash samaradorligini ta'minlash, qayta ishlash qobiliyatini, quvvatini uzatish osonligi, ko'prikli kran shtabellarida, demak, bundan tashqari, afzalligidan tashqari bir nechta kamchiliklari bor. Buni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, kranning ostki maydonlarida cheklangan qamrov zonasi mavjudligi va kran ko'prigining tufayli omborning yuqori qismidan to'liq biz foydalana olmasligimiz. Demak, ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ko'prikli kran bilan jihozlangan omborxonada o'ziga xos afzalliklari va bir nechta kamchiliklarini ham keltirib o'tdik. Avtomatik kran bilan jihozlangan konteyner terminallari omborlarda tashish uchun foydalanilmaydi, chunki ushbu variant balandligi 20-30 metrgacha bo'lgan avtomatlashtirilgan omborxonalarda qo'llaniladi. Buni ham mana ko'rib o'tishimiz mumkin. Demak, 2-5 kunlik yuklarni saqlash uchun mo'ljallangan bo'ladi. Uzun o'lchamli yuklar, masalan, o'sha buyumlar bo'ladi, metal buyumlar yoki yog'och, shunga o'xshagan uzun o'lchamli buyumlar bo'ladigan bo'lsa, bunda bizlar qayta yuklovchi omborlarda to'sinli stelajlar ishlatishni tavsiya etamiz. Bunda yuk mashinalarida, demak, yonga harakatlanuvchi xizmat ko'rsatadigan mashinalardan foydalanish samarali variant hisoblanadi. Yuqori saqlash imkoniyatlarini ta'minlaydigan gravitatsiyaviy va tokchalar bilan jihozlangan saqlash omborxonasi iqtisodiy asoslar jihatidan, demak, qimmatga tushadi. Shuning uchun undan ko'p foydalanilmaydi. Bizda navbatdagi rasmda ko'rsatilyapti. Demak, hozirgi aytganimizdek, gravitatsiyaviy stelajlar va yuqori liftli elektr yuklagichlar bilan jihozlangan yopiq qayta yuklovchi ombor ko'rsatilgan. Bu omborxonada biz ko'rishimiz mumkin, demak, temir yo'l ortib tushirish maydoni, avtomobil ortib tushirish maydoni va o'rtadagi qismda, demak, gravitatsiyaviy stelajlar va tor o'tish yo'li elektr yuk mashinasi bilan jihozlangan yuklarni saqlash joylarini ko'rishimiz mumkin. Bunda foydalanish ancha qulay, lekin buni, demak, o'sha ishlatishda biza texnik jihatdan ancha ko'p xarajatlar qilishga to'g'ri kelib qoladi. Demak, biz bunda ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Avtomatlashtirilgan yoki gravitatsiyaviy omborlardan foydalanganimizda ko'proq konveyer tizimlari ishlatiladi va yuklarni tashish, yuk egalari orqali yuklarni olishi, yuklarni yetkazib berish jarayonlari to'liq avtomatlashtirish imkoniyatini beradi. Qayta yuklovchi omborlarni ishlatishda biz omborlarda yuklarni saqlashda faqatgina texnik iqtisodiy asoslar yordamida amalga oshiramiz, chunki yuklarni qanchalik zich saqlash imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, bizda saqlash imkoniyatimiz shunchalik ortadi va ko'proq yuk qamroviga ega bo'lamiz.
Navbatdagi rasmda ko'rinib turibdi. Bunda biz demek ki rampa orqali foydalanyapmiz. Mana rasmda ko'rsatilyaptiki, qayta yuklovchi rampalar temir yo'l va avtomobil transportida konteynerlarga va teskari yo'nalishda tovarlarni to'g'ridan-to'g'ri tashishni katta yuk oqimlari mavjud bo'lganda konteyner terminallarida demak qo'llaniladi. Ko'ryapmiz, demak rampa mana o'lchamlari bilan berilyapti. Chap tarafta avtomobil, o'ng tarafta demak temir yo'l transporti uchun mo'ljallangan maydon bo'ladi va to'g'ridan to'g'ri ortish demak ishlarni bir muncha tezroq amalga oshirish imkoniyatini beradi. Rampalar bilan tashishda biz ko'ryapmizki qanaqa o'lchamdagi rampalarni tanlash, texnik vositalarni ishlatishni demak tavsiya qilinyapti. Terminalda yuk tashish rampasining mavjudligi bizda yopiq xonada ko'proq saqlab turishni demak kamaytiradi yuklanish tufayli shu tufayli saqlashga talab qilinadigan qayta ishlashda yanada ham samarali bo'lgan operatsiyalarni bajarishimiz mumkin bo'ladi. Bular ancha tezroq amalga oshiriladi. Temir yo'l uchastkasida inshootlarning yaqinlash gabariti talablarini qondirish uchun 6 metr balandlikda rampalarni o'rnatish tavsiya etiladi. Yuk parametrlari demak rampada yopiq o'rnatish rampalarida yopiq omborlarga nisbatan bir necha marta arzonroq hisoblanadi. Shuning uchun konteyner terminalda rampani qurish iqtisodiy jihatdan qulay hisoblanadi. Biz bugungi darsimizda asosan shu yuklarni saqlash va yuklarni qayta ortish uchun omborlarni qaysi turidan foydalanadigan bo'lsak, samarali bo'lishini ko'rib o'tdik. Demak, bir nechta yuqorida ko'rsatilgan ombor turlari tavsiya etildi. Shu jihatlarni har bittasini afzalliklarni inobatga olib, omborlarni tanlash bizda demak yana iqtisodiy samaradorliklarni keltirib chiqaradi. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.